Qadirli dostlar, sıfat salamatlısınız. Mana yana siz bilan 2 gün 3 gün o'tib, yana uchrashyapmiz, gaplashyapmiz. Yana shu munojatni uyidamiz. 4 kun oldin, undan 4 kun oldin birga keldik, gaplashgan edik. Mana yonimda o'sha charosini o'qituvchisi o'tiribdi. Mana bu yerda mahalla raisini xotin-qizlar bo'limini ishlash nimasi, Ziboxon. Onamiz charosni katta onasi 90 ga yaqinlashib qolgan onamiz charos bilan onasi Toshkentga borib qaytib keldi. O'sha nimaga kasalxonaga uchrashgan, reginga qaytadan tekshiruvlardan o'tgan, vrachlar bilan maslahatlashgan, yoshi kattaroq bo'lgani uchun, ya'ni suyak bitishlari joylashishi, o'sha temir, o'sha haqiqatan suyaklar joylashdimi, o'sha tekshiruvlardan o'tgan va hali muddat bor ekan, sentyabr oyiga yana qaytadan ko'rib chiqiladi. O'sha temirini olish ham aligida qiyin, odamning tanasidagi o'zgarishlarni tekshiruvdan o'tibdi. Mana hozir yana charosi uyiga qaytib keldi, Toshkentga borib, oyisi bilan uyida. Endi bundan buyog'im bizni nima qiladigan ishimiz, charosini oyisi bilan o'sha operatsiyalariga pul to'plash maqsadimiz. Yana murojaat qilamiz, yana yaxshi insonlardan murojaat qilamiz. Mana shu charosi nima bo'lsa ham yurib ketguncha biz mana shu yerdamiz, mana shu xonadondamiz. Hozir charosini anov kuni shoshilganimdan charosini gapirtiraman deb gapirtirmoqman. Charosni qiziqishlari, ko'ngil kechinmalari haqida ham hozir gaplashamiz. Hozir onamizga avvalo so'z beraylik. Ona, mana shu charos nabirangiz bilan nechta nabirangiz bor sizda? Nechta nabirangiz bor? Aslida nechta o'g'lingiz bor, nechta qizingiz bor? Mazingalarni qo'yib qo'yganman, bir xillari o'yiga yetyapti. Xullar har kichkina. Endi uyimda nogironim katta kichkina ikki uyim. Bittasi 6 kira, bittasi 4 bichka bo'lyapti. Sizda uyingizda ham nogiron bormi? Ha, o'zim o'g'limda kallasi ishlamaydi. Ha, o'g'lingiznimi? O'g'limda kallasi ishlamaydi, pulni bilmaydi. Ne, yoshi nechida? Yoshi 72 yil. 72 yil. O'zi nechta o'g'lingiz bor? O'zimda 4 ta, 5 ta o'g'lim bor. Qizingizchi? Qizlar 6-7 ta edi, bittasi yo'q oldi. Xudo rahmat qilsin. Bittasi yo'q oldi. Endi bittasi Rossiyada. Siz o'shanga qarab o'tiribsizmi? Xotin, bola chaqasi bormi uni? Ha, bola chaqasi bor. Xotini ham yonidami? Ha, xotini ham yonida. Ha, xotini ham hozir Baxtara ishlayapti, endi baxtara chinarga ko'chibdi, uzoqlik qilyapti. Tashqarisi ko'p ekan xola, endi bu yoqda charos ham bor ekan, bu qizcha yana kallasi yaxshi ishlaydi, rasm san'atidan yaxshi bilar ekan. Judayam ajoyib. 500 olmishni chiqardi. Yo'qdami? O'g'lingizgami? Bungami? Charosgami? Charosga ham chiqardi, charosga ekan. Meni o'g'limga ham chiqadi, uni 90 yıldan beri olaman ona. Nechinchi guruhi u? Ikkinchi guruh. Ha, hozir men o'ylab qoldimda, charosdagi haqiqatan ham ikkinchi guruhga taalluqlimi yoki birinchi guruhmi? Men buni aniqlab nima qilaman? Birinchi guruhni olish kerak-da, kamlik qiladi hozir ikkinchi guruh nogiron 500 ming oladigan. Ikkinchi guruh paqo bitkizganda, o'shani doktorlar bilan yana doktorlar oldiga qaytadan nima qiladigan paytida surishtirish olib boraman. Men hali o'sha kuni tanishdim men charos bilan. O'sha kuni nimalarini nima doktor qog'ozlarini ko'rdim, plyonkalarini ko'rdim. O'sha kuni gaplashdim bor yo'g'i. Endi bundan keyin o'sha doktorlarni bilan ham gaplashamiz, yaxshi gaplashamiz. Ha, men mahallada ham ishlamayman, xolajon, rayonda ham ishlamayman. Men oddiy odamlarning dardlari bormi yoki bo'lmasa bir hayotimizdagi bir kamchilikmi, yutuqlarmi, yutuq tomonlarimiz ham bor. Shularni ko'rsataman, internetdan ko'rsataman, butun dunyo ko'radi buni. Blogerman men. Juda yaxshi. Shunaqa qo'limdan kelayotgan shu ekan, shunaqa qilib yuribman. Balki xatom bordir, balki yutuqlarim bordir, qilib yuribman.
Onu kiyem gitmeydi kaylığa, uzunluğu kaylığa. Demek, sizde yani en başka taşınız var ekiyen, bu nabirenizden artıp yani en taşınız var ekiyen. Taşım var benim. Dekli. 85 yaş zaman, hani ki, bir etken, bayramlarda, aleylerde yokman, umuman, hitap kalmaydı. Umuman hitap kalmaydı, bir nama bilmeydi. Onu biriz gerek yok kariyelerine, yokman ben. Ben soramaydı, hiç kim soramaydı. Hala, ne maçlı gelsiniz? Pahta tergen misiniz yaşlıginizde, ne maçlı gelsiniz? Kalkızda kitmen çoğurgan bulsa, kitmen çoğuk gelmemiz. Yıllık yaştan gütkünce. Pırlayan bakkım ben. Nekin hiç de bu alınmaydı, ne makalayı. Pırlayan baktık. Ben şu buallarım için, ne maçlıginizde kıgım ben. Şu pahta çöpkan ben, pada bakkım ben. Yerim poda bakaydı. Onu nasıl yaşayamam? Yerim poda bakaydı, poda kuvala var, yana pastaya düşmesin diye yana kuvala kip şitip yürgen ben, pastaya hem çıkan ben. Pastaya hem tirgen ben, bütün bir gelince. Nabireleriniz başıda, ömrünüz uzak olsun, anacığım. Ömrünüz uzak olsun, kop. Biz de onalarımızda hemen takdirde şunları var. Ketman çöpken, bala bakken, 10 talep, 8 talep. Biz de öyle değil. Ligin hariyem sağlığın kudaga şükür. Siz ki adamlarda ne dedi bizi? Biz de öyle değil. İzap kalsın, kundu burnumdan üstü başında buluyor. Eğer kundu çıksa, biz de ketmanımızdan... Balaçalarının işe tahtanın başına bağırıp... Yok. ...den akıllanlardı. Bir de bakta saklanlardı. Min ayamda bilamanda isal isliman bolachalarni ham olib ketardida berginchaklarni o'sha paxtani boshda tirvatib o'tirardi. Bo'lgan bu. Bo'lganda holatlar ham bo'lgan. Bu ana kuni kelganimizda siz bilan ko'risha olmadik, срочный bo'lib ketdi. Bu qizga juda ham tezlik bilan pul kerak bo'lib qolgan ekan, juda qanaqa vaziyatda bo'lib qolgan ekan. Borib uchrashishga vaqt bo'lmadi. Mana uchrashib turibmiz. Aytmoqchimanki, endi qarashtirasiz. Yani etmoqchiman ki, o'sha qachon kelgansiz, shular so'rayman dedim men sizdan. Yo'q, biz endi mahalladan kambag'al oila daftari shakllantirildi 20-chi yilga. Masalan, qancha hokimiyat tarafdan, homiylar tarafdan, ko'mak, saxovat ko'mak taraflaridan ham qancha yordam bo'ldi. Lekin qancha mahallani o'zidan ham homiylar chiqqan anolarda ham 10 berganmi, nima bersa, lekin shu hemen o da kaldırmayalımız. Onlarla kaçı sektör tarafından... Akırgı madde indi, mesela indi maile indi koldan bergenye kuş duymasıydık o. İndi kaçı verilikkenler diye bile yapmamız. Yakışı, rahmet, bari bir devletimiz itibarlı bol yapmış. Akırgı madde kaçan verildi geldi? Akırgı madde şu pul marlağı verildi de. Sakat, kümek, anostan pul verildi. Kaçı miktardı? 500 milyon her bir balaga. Kaçı? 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 Yok, yok. Anca oldu. Hiç anca oldu bunu. Şundan bir bilgen o da onaka taşkılat, onaka bir bilgen yok. Biz aramış bir bilgenler sen, onaka bir bilgen misin mesela. Opa indi sizge, onaka... Opa sizge indi sağol bir mahçuman, ona çarasını oktu çizikken siz. Kip getip, indi her bitti fandan kip oktu getirdi mi? Oktu uçular? Ha, evet. Acıratılgen mi yok ki? Her bitta fandan o'qituvchilar ajratilgan, vaqtida keladi, kelib darsini berib ketadi. Charasni o'zim ham o'qitganman. Juda yaxshi o'qiydi. Vaqtida hammaga o'rnak bo'ladi, yaxshi tomonlari ko'p. Masala Charas ukasini ham sinf rahbari bo'lsam, yaxshi xulqi kelin, juda ham bolalarni o'qishiga e'tibor beradi. Mana ba'zan 1-chi sinfga borgan paytda mana ayasi meni qo'limga berganda tayinlaganki, ustoz shu bolalarimdan umidim katta. Şunlarga yaxshi e'tibor bering degan paytda o'zimni bola, o'zimizni bolamiz deb qabul qilganmiz. Nima kamchiligi bo'lsa, masalan, agar dadasi ham mana chasini ishlab yuradi, aytgan paytimda bolani daftari qolib ketibdi yoki kitobi qolib ketibdi degan paytimda o'sha ishlaydigan joyidan uyga kelib daftarini menga yetkazib olborgan. Men shuni bilaman. Kelin haqida ham yaxshi fikr bildira olaman, dadasi haqida ham juda yaxshi fikrga egaman. Maktab mana endi
Nimalar mesela o'sha nogironlar kunlarida ham kelib ketib hol ahvol so'rab turadi. Tashkiliy ishlarda harakatdan turadi. Qadrli do'stlar, men ba'zi andishalarni nima qilmoqchiman? Men o'sha kuni срочно juda ham shoshilinch tarzda bo'lib qolgani uchun men o'zimni kartamni, plastik kartamni boshqa maqsadda ochirgan edim. Bu munojatni kartasi bo'lmaganligi uchun o'zimni kartamni nimaga qo'ydik? Birinchi ekranga qo'ydik. Iloji bo'lsa, u kartani to'xtatamiz, u kartaga jo'natmaysiz. Endi bir-ikki kunda munojat mana bemalol endi vaqti bitta plastik karta olib, keyingi chiqishlarimizda o'sha nimani balki buni tagiga ham agar ertadan oladigan bo'lsa, tagiga ostiga mana shu videoni tagiga yozib qo'yamiz. Munojatni o'zining nomida. Keyin telefon nomerini yana qo'yamiz. Munojatni o'zining telefon nomerini qo'yamiz. Shunaqa sog' bo'lib yuringizlar. Endi umidimiz siz qadrli muxlislardan va hokimiyatdan mana shu chorasini oilasiga yana ham bir iltimos qilmoqchimizki, o'sha sentyabr oyigacha yana bularni moddiy tarafini inobatga olib bir bolali sigirmi yoki bo'lmasa qo'ymi bir narsa bersa, mana hozir ukasi bor, oyisi bor, birgalikda mana shu chorasiga ham qarab, ham shu atrofda o'shani ham kattalashtiradi, pul mablag'ini ham nima qilib boradi. Ertaga qishki ham doimiy ravishda bu chorasiga o'sha pensiyasidan ortib, o'sha pensiyasi ham unga yetmaydi-da, dori-darmoniga yetmaydi. O'sha biz operatsiyaga pul to'plashimiz kerak. O'sha plastik raqamga tinimsiz pul to'plashimiz kerak. Kamida bir menimcha 5 million 6 million ketadi. Bitta operatsiyasi og'ir, ikki taraflama temir turibdi hozir. Chorasida ikki tarafim temir turibdi. Qanday vaziyat bo'ladi, u operatsiya jarayonida bildiradi u narsalarni. Shunaqa hozir biz Charos bilan gaplashamiz. Charosni o'zi bilan gaplashamiz. Charos, hali Zaynabsiz, yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshi. Soling yaxshimi? Oqlayotsan ekan, seni bezovta qilmadik-da. Charoschom, yaxshimisan? Soling yaxshimi? Zerikmay o'tiribsanmi? Yaxshi. Toshkentlarga borib keldilaringmi? Doktorlarga kirib, qiynalmay borib keldingmi? Orqada yotib ketdingmi? Yotib ketdingmi? O'tirding. Oldinda o'tirib ketdim. Oldinda mi? Ana shu nimani yotqizib qo'ydingmi? Ha, ha, ha. Oldinda. Ha, ishlaring yaxshimi? O'tirsang zerikmay. Nima dedi doktor? Endi keyinroq qilamiz dedi operatsiyani. Ha, sen tekshirib ko'rganda hali yaxshi bitmagan bo'lganmi? Ammo kuni senga so'z beraman-da, shoshilinchda so'z bermabman-da. Ammo kuni senga gapirtiraman, mana shu qizni ham, qizchani debman-da. Shoshildik-ku, kech bo'lib qoldi, shoshildik. O'zingni qiziqishlaringda nimalarga qiziqasan? Qaysi fanni yaxshi ko'rasan? Maktabingda mana bugun bitiruv kechasi, kecha bitiruv kecha bo'ldi. Sen o'rtoqlaring ham keldimi berga? O'qituvchilar kelmadimi? Telefonda ham aytmadimi? Sen ana ketganda bo'lgan bo'lsa kerak-da. Menimcha Toshkentga ketdi deb o'ylaganmi? Bitiruv kechasi endi hali sen bitirmaysan-ku, prosta nima deydi? Bayram bo'ladi-ku 25-da. Qaysi fanlarga ko'proq qiziqasan sen? Geografiya, tarix. Tarixni yaxshi ko'rasanmi? O'qiysan-da, ha, o'qib o'tirasan-da, to'g'rimi? Adabiyotni yaxshi ko'rasanmi? Televizorda nimalarni ko'rging keladi? Seriallardan yoki bo'lmasa bir televizor ko'rasanmi? Telefon ber. O'zing she'rlar mustaqil yodlaysanmi yoki faqat topshiriqlar bajarasanmi? Yo holing bo'lmaydimi? Yodlayman. Yodlaysanmi? Bironta she'rmi, bir narsa bilsang aytib ber, senga kelgan bo'lsam. Mana kitobingga bir qarab o'tir. Kitobingga qarada. She'r bilasanmi? Qo'shiqlar aytasanmi? Bironta musiqa eshitasanmi? Nimalarga ko'proq qiziqasan? Ya mayli, ana unda ko'rib o'tir, yodlagan bo'lsang, esingga kelgan bo'lsa, masalan, kitobingga qarab olsang, esingga tushadi. Tortib men nima qilaver? Esingda turganlaridan.
Belki Özbekistan vatanı bana ben kasidesi vardı ko. Ha. O yüzden de azraq etbiram. Mayla etbiram. Yurtdam senga she'r bitdim bugun qiyosingni topmadim aslo shoirlar bor o'z yurtdan butun olam aro atagan tanho ular she'ri uchta ko'piroq qanotida kumush diyori bir o'lka bor dunyoda biroq bitirmagan dostondir bori faqat ojiz qalaman manam O'zbekiston vatanim manam yurmasman hech beshni izlab topolmasman chekmasman alam o'tirmasman ertaklar so'zlab Musallo deb yonmasman qalam ko'klamingdan olib surovni davruq soldi ustoz olimjon g'afur g'ulom tergan tuyg'uni qilmoq mumkin dunyoga doston olis tarix qadamim manam O'zbekiston vatanim manam Abdulla Oripovni she'ridami Abdulla Oripov juda ham ajoyib shoirimiz edi joylari jannatda bo'lsin bunday shoirlar daho shoirlarda bularni qalamlari falsafi yo'nalishda bo'lganda she'rlari doim men ham yoshligimdan o'sha Abdulla Oripovda Erkin Voqeyda Halima Xudoyberdiyeva Zibo Mirzayeva degan shoiralarni ham yaxshi ko'raman. O'zim ham ko'p o'z zerikkan paytimda birovdan siqilganimda yoshligimda ko'p o'qiganmanda. Keyin radioda ham bor, radioni eshitsang, ana shu radioda ham shunaqa chiroyli o'zlari aytganlari borda, chiqib qoladi ora-orada. Radio kerak ekanda senga. Televizor diyeyim aksa gerek, bazı kanallarda. Şimdi rasım çizsin, buradan da okutucuların, rasım okutucuların gibi geldi mi? Rasım da bu kadar dörtüzer de bu. Ha, kurduk anak bana. Rasım var, şöyle dörtüzer. Çaroz, sen uzun hem şiirler yazarsan mı? Yok. Ben mesela uzun ben kop, narsalar yazamam da, kızık aman, yaşlıgımdan kızık aman. Divari gazeteler çıkarken, mesela bir narsalar o'qing kerak mana bundan buyog'i kanikul nima qilmoqchisan kanikulda qanday o'tkazmoqchisan badiiy kitoblar o'qiyman rasmlar chizaman agar badiiy kitoblar o'qiyman desang men senga jon jonda badiiy kitoblar olib keberaman o'zim senga olib keberaman nasib bo'lsa shu yerda bo'laman yoz bilan ham qishloqda seni oldingga tez-tez kelib turaman Hurmatli do'stlar, mana 2-martda yana Choros bilan yana ham keldik, gaplashyapmiz. Onasi bilan gaplashdik, oyisi bilan gaplashdik. Choros endi o'zimizning qizimiz. Endi sentyabr oyini kutamiz. Shu bilan endi baribir kelib turamiz, orada ham kelib turamiz. Choros menga yozgan she'rlaringni yoz nima o'qigan kitoblaringni aytib turasan men senga o'zim aytib turaman mana shu kitob tavsiya qilib turaman da mana shu kitob bunday bu kitob bunday deb aytib turaman ikkalamiz maslahatlashamizda maylimi telefonda o'qigan kitoblaringni har kun o'qigan kitoblaringni aytaversang men senga masalan yana ham mana kitobda qanday voqealar bo'ladi aytib turaman maylimi mayli sog' bo'lingizlar qadrli do'stlar Salomat bo'ling.